Dushmanlarim kuldi mening yiqilganimga, ammo bilmas ular ichimdagi olovimni-da. Qancha tosh otsalar ham yo'limdan qaytmayman. Men sinmagan yurakman, hech qachon yiqilmayman. Ko'zimdagi yoshni zaiflik deb o'ylama, bu hayot o'rgatgan saboqdir har damda. Ortimdan gapirganlar oldimda jim qoladi. Vaqt kelib haqiqat barini ko'rsatadi. Dushmanlarim ko'paysa, kuchim ham oshadi. Qora tun ortidan quyosh yana chiqadi. Meni sindirmoqchi bo'lganlar bir kun charchaydi. Men esa orzularim tomon yurishda davom etaman. Yuragimda alam bor, lekin qo'rqmayman. Har yiqilgan joyimdan yana turib kurashaman. Dushmanim ko'p bo'lsa ham yolg'iz emasman men. Sabrdan qurilgan qalam bor yuragim bilan. Meni yo'qotdi deb sevinar ayrim insonlar. Bilmaydi ichimda yashirin ulkan dovullar. Har bir og'riq menga yangi kuch bag'ishladi. Sinovlar ichida yuragimni tobladi. Qadamim sekin bo'lsa ham ortga qaytmayman. Soxta kulgularga hech qachon aldanmayman. Maqsadim osmonda, ko'zim faqat oldinda. Bir kun mening vaqtim keladi hayotimda. Tunlarim jim o'tdi, ko'nglimda ming savol, lekin sinmadim men. Bo'lmadi yuragim kul. Dushmanlarim kutar edi yiqilishimni, ammo ko'rishadi hali mening yuksalishimni. Yo'lim uzun bo'lsa ham charchamay yuraman. Ichimdagi orzular bilan yonib turaman. Bugun meni tushunmas balki bu sovuq dunyo. Ertaga ismim aytar faxr bilan butun dunyo.